Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qolingan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda ularning ma'naviy dunyoqarashini yuksaltirishga qaratilgan xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostida o'tkazilayotgan zakovat intellektual o'yinlarining shahar tumani bosqichlari qizg'in va murosasiz tarzda bo'lib o'tmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan tashkil etilayotgan navbatdagi zakovat intellektual o'yinlarda Shahrixon, Bo'ston va Ulug'nor tumanlarining 3 sektor hududida istiqomat qiluvchi ilm ma'rifatga chanqoq yoshlardan iborat jamoalar o'zaro bellashdilar. O'tkazilgan o'yin natijalariga ko'ra Shahrixon tumanining Dovyuraklar, Bo'ston tumanining Nuravshon hamda Ulug'nor tumanining Do'stlik jamoalari birinchilikni qo'lga kiritib, diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Ushbu g'olib jamoalar ham zakovat intellektual o'yinining viloyat bosqichida ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritdilar. Bo'ston tumanimizda yoshlarimiz o'rtasida zakovat intellektual o'yini musobaqalari keskin qiziqarli murosasiz tarzda o'tkazildi. Shu musobaqada bizning Nurafshon mahalla yoshlarimiz faxrli birinchi o'rinlarni egallab, viloyat bosqichiga yo'llanmalarni qo'lga kiritdik. Xudo xohlasa biz viloyatda, respublikada ham faxrli o'rinlarni egallab, tumanimizni, mahallamizni shonini yuqoriga ko'taramiz. Biz Ulug'nor tumanida o'tkazilgan zakovat intellektual o'yinida murosasiz bellashuvlar ostida faxrli birinchi o'rinni olganimizdan judayam xursandmiz va bunday intellektual o'yinlarni judayam ko'p bo'lishini tarafdorimiz va bunday o'yinlarni tashkillashtirgan Ichki ishlar boshqarmasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Otalikka olingan yoshlar o'rtasida xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostida o'tkazilayotgan zakovat intellektual o'yinlarining shahar tumani bosqichlari davom etmoqda.